bu ramazon oyi ro'zasi sabrlilar uchun va kechahadisimiz bo'yicha alloh taolo aytdiki u ro'zani banda men uchun tutadi dedi boshqa amallar o'zi uchun ro'za esa men uchun deyi va uning ajrini o'zim beraman yana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarda Usama e, degan bir sahobamiz payg'ambar alayhissalomni oldilariga keldilar yo rasululolloh menga bir shunday bir amal ko'rsatingki alloh taologa yaqin bo'lay dedi yaxshi amal ko'rsating dedi de. shunda payg'ambar alayhissaom aytdiki ro'za tutey ro'zadek ollohga yaqin bo'ladigan amalni alloh taologa eng yaqin bo'ladigan amallarda ham ro'za ekan pay'ambari ayhisalom boshqa bir hadislarda aytdiki qaysi bir kishi ro'zador holida birov bilan urishmasa birovga bo'xton qilmasa bir gunoh ishlar qilmasa u xuddi ibodat qilgan barobar bo'ladi hech ish qilmagansiz zikr ham aytmayapsiz namoz ham o'qimayapsiz lekin hech kim bilan urushmayapsiz birovni g'iybat qilmayapsiz bo'xtom qilmayapsiz lekin o'sha undamay yurganingizni hisobiga alloh taolo sizni ibodatda eu ham katta nemat bu faqat faqatgina ramazon oyiga bergan ne'matlardan payg'ambar alayhissalom yan bor boshqa hadislarda aytdiki har bir narsani eshigi bor hamma narsani eshigi bor de ibodatning eshigi ro'za dedi ro'za shunaqa ibodatni eshigi ibodatga kiraman degan odam tumisolnbir kishi mana musulmon bo'lib qolyapti o'zi boshqa dinni yoki kofir musulmon dinni qabul qilyapti ramazon oyi keldimi birinchi o'rinda o'zani boshlaydi namoz boshlaydi hali namoz vaqti kirmagan bo'lsa ro'za payti kirib turgan bo'lsa romazon oyi bo'ladigan bo'lsa boshladi ro'zani tutib olib keyin namoz vaqti bo'lganda namoz bosh ibodatlarning eshigi shuning uchun xudo xohlasa yaxshi qattiq turamiz ibodatda charchamayapsizlarmi taralida alloh taolo har bir charchoqlaringizna har bir to'yotgan teyinlaringizga yaasha alloh taloasin endi kamera kamira gapiramiz chunki bizda diniy idoada shuqa tavsiya bo'ldiki tarolih namozlari kam kam gapiringlarki kunduz kungi namozlarda o'sha kechqurungi gapni o'tkazinglar kechqurun tarolihda odam ko'p bo'ladi jamoat ko'p bo'ladi mana shu hozirgi holatimizda kamroq gapirgans <coughs> kam kam kuniga bir ikkita uchta faayaxshi oo الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله فاش هذا ولا mm <tip>